Aziyatski Medved Murod Xonto'rayev. Ha, biz o'sha bilgan mashhur MMA jangchimiz Murod Xonto'rayevning xotirasiga bag'ishlanadi ushbu videorolikimiz. Kech bo'lsa-da, albatta haqlariga duo qilib qo'yamiz. Shaxsan mening o'zim Murod Xonto'rayevning juda ham ashaddiy muxlisi edim. Bularning videorolikni qo'yishdan sabab bo'lsa, internet tarmog'ida ham yurtimizning videoroliklarini qidirgan payt hammamiz ko'rib bilsak, albatta haqlariga duo qilib nomini internetda qoldirish, butun dunyoga tanitish o'sha maqsadda videorolikni tayyorladik. To'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Albatta videolarni oxirigacha ko'ring, yoqsa like bosing, fikrlaringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. O'qish men uchun juda ham qiziqarli bo'ladi do'sa. Kelajakdagi yoshlarimiz ham shunday Murod Xonto'rayevdek jasur sportchi bo'lishiga tilakdoshman. Ular ham shunday Murod Xonto'rayevning videorolikini ko'rib motivatsiya olib kuchli sportchilar yetishadi degan niyatda ushbu videorolikni taqdim etaman sizlarga. Fikr yozish o'zingizdan bo'lsa, qani bo'lmasam biz videoroliklarni boshladik. Agarda kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpisatsiya hamda layk tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Qo'ng'iroqcha tugmasi ham yodingizdan.
uzaklardasan yine çok ihtiyacım varsa geri dönersen.